Assalomu alaykum jigar. Siz O'zbek Sport kanalidasiz. Bu kanalda tezkor yangi xabarlar joylanadi. Jigar, malol kelmasa obuna bo'lib like bosib qo'ying. Yangi joylangan xabarlarni birinchilardan tomosha qilasiz. Videoni boshladik jigar. City muhim o'yinda ochko yo'qotdi. Afsuski shaharliklarning ochko yo'qotishiga asosiy sababchilardan biri Abduqodir Husanov bo'lib qoldi. Futbolning bugungi videosi Husanovning Brightonga qarshi o'yindagi xatti-harakatlari va futbolchimizga qo'yilgan baho hamda u haqida bildirilgan fikrlar haqida bo'ladi. Score va Score tomonidan Manchester City va Brighton o'yini uchun futbolchilarga qo'yilgan ballar e'lon qilindi. Shaharliklar safida o'ziga avtogol urib qo'ygan o'zbekistonlik himoyachi Abduqodir Husanov Soccer'da 6.4 va Soccer'da 6.6 ballga loyiq ko'rildi. Guardiola avtogol urib qo'ygan Husanov haqida nimalar dedi? Manchester City klubi bosh murabbiyi Guardiola o'zbekistonlik futbolchi Abduqodir Husanov Brightonga qarshi o'yinga haqida gapirdi. Yosh futbolchilarimiz yaxshi o'ynadi. Ayniqsa himoyachilar aql bovar qilmagan harakatlar qildi. Ruben Dias va Abduqodir Husanov fantastik darajada o'ynadi. Nottingham Forest bilan bo'lgan o'yinga qaraganda bu gal ancha yaxshi harakat qildik. 2 ta gol urdik va yana darvozani ishg'ol qilish uchun vaziyatlar yaratdik. Biz g'alabaga yaqin edik, lekin unga erisha olmadik, deydi Jose Guardiola. Qayd etish joiz, 15-mart kuni bo'lib o'tgan Manchester City va Brighton o'rtasidagi o'yinda o'zbekistonlik himoyachi Abduqodir Husanov 48-daqiqada o'z darvozasini ishg'ol qilib qo'ydi hamda yakuniy hisob 2-2 ko'rinishda yakunlandi. City Brighton o'yini haqida doimgidek taniqli sport sharhlovchisi Davron Fayziyev fikrlari qiziq bo'ldi. Videoni ko'ramiz. Manchester City Brighton juda qiziqarli o'yin bo'ldi. Kurashlarga boy, murosasiz, zich qo'polliklar bilan va mana shu uchrashuvda Brighton haqiqatdan, lekin tan olish kerak, yutqazishga loyiq emasdi. Gap faqat Abduqodirning avtogolida emas. Aynan Brighton o'zi ko'p hujum qildi. Ikkinchi taym boshlanishida esingizda bo'lsa 10 daqiqadan keyin hujumlar soni ikkinchi taymning o'zida 5-1 edi. Va shunga qarab ketayotgandi. Va o'sha standart paytida ham bu Abduqodirning zonasi emasdi. U bordi o'sha yerga qutqaraman deb oyog'iga to'p tegib ketdi xolos. Umumiy kartinada Abduqodir deylik Cityning boshqa futbolchilariga nisbatan yomon o'ynamadi. Balki yaxshiroq o'ynagan joylari ham bo'ldi. Endi mayli, 3 oy ichida Husanov APLda shunaqa ko'p voqealarni boshdan kechirdi. O'sha startdagi xatosidan keyin tiklanish, o'yinning yaxshi futbolchisiga aylanishi, gol ham urdi. Muxlislarning yoqimtoy futbolchisiga ham aylandi. Mana endi avtogol, sinov, keyin muvaffaqiyat. Endi hayot shunaqa, ba'zida qoqiladi, ba'zida esa ko'tariladi. Bu yog'iga faqat ko'tariladi deb umid qilamiz. Menimcha yomon fikr bo'lmaydi Guardiolada ham bu uchrashuvdan keyin. Endi FIFA kunlari boshlanadi. Husanov va boshqa barcha legionerlarimiz va Superligadagi futbolchilar terma jamoa yig'iniga kelib qo'shilishadi. Yaxshiyamki jarohat yo'q. Eng muhimi shu. Biz uchun hal qiluvchi bosqich, ya'ni hal qiluvchi bosqichning eng muhim o'yinlari boshlanyapti. Demak, Husanov 20-25-mart kunlari Qirg'iziston va Eronga qarshi bahslarda O'zbekiston terma jamoasi safida jahon chempionati saralashida qatnashadi. Bo'lajak o'yinlarda Husanovga omad tilaymiz. Kanaldan uzoqlashmang. Ko'rishguncha.